Mehringiz nuridan bahramand yoshlar. Yurakdan sizga aylaymiz salom, ta'zim aylab deymiz salom assalom. Yana bir bora assalomu alaykum. Muqaddas, mo'tabar onajonlar, munis ayollar, go'zal qizlar, sizlar uchun atalmish bayramingiz 8-mart bayramingiz muborak bo'lsin. Bahor faslining gullaridek hamisha go'zal bo'lib yuringlar. Shuningdek, endigi navbatni 5-A sinf o'quvchilarining she'rlariga beramiz. Ona bor dunyoda yashash boshqacha, onani ta'rifi-yu mehri boshqacha. Kirib yursa hamki 90-100 yoshgacha, ona bor hayotda yashash boshqacha. Yashaydi onamiz bizlarni o'ylab, tun-u kun Xudodan baxtimiz so'rab, onasiz qolganlar tegmaydi yig'lab, ona bor hayotda yashash boshqacha. Odamda martaba obro' bo'lsa ham, qo'lida millionlab puli bo'lsa ham, yonida otasi hayot bo'lsa ham, ona bor hayotda yashash boshqacha. Onalar doimo hurmatda bo'lsin, farzandi baxtini albatta ko'rsin, yetimlik dardini azobi qursin, ona bor hayotda yashash boshqacha. Yetimlik dardini yetim biladi, uning bu dunyosi birkam bo'ladi, o'zidan o'tganin o'zi biladi. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Onangiz umriga umr tilayman, bir umr tugalmas baxtni tilayman. Onasi yo'qlardan uzr so'rayman. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Tabassumning a'losi unda, butun olam ma'nosi unda, dardlarimning davosi unda, kulishlari chiroyli onam. Asrar bizni jonginasida, mehr oqar qonginasida, kutib o'tirar eshik yonginasida, kulishlari chiroyli onam. Parvoh qilmay zolim zamonga, yaxshimsan menda yomonga, keldimi deb mening tomonga, kulishlari chiroyli onam. Erkalanib ketsam ataylab, yosh bola deydilar yayrab, har qo'lida asta avaylab, kulishlari chiroyli onam. Jannatginam go'zalim xushro'y, rayhon hidli ifori xushbo'y, ko'zim ko'rar ba'zan turfa uy, surishlari chiroyli onam. Ko'paytirib firoqlarni, goh unutsam saboqlarni, mehr bilan qovoqlarini, uyishlari chiroyli onam. Ey yuragim, tingla buni ko'p. Ta'zim qilib oyoqlarin o'p. Butun dunyo sevgisidan ko'p, suyishlari, kulishlari, mehrlari chiroyli onam. Poyingizga bosh qo'yib bugun, ko'nglingizni olaman ona, har narsadan qo'yibmen ustun, sizni yaxshi ko'raman ona. Dard yo'qlasa uxlolmaysiz hech, ming bor o'ylab kulolmaysiz hech. Aytay bugun bo'lmasidan kech, sizni yaxshi ko'raman ona, o'nta bo'lsa o'rni bor deysiz. Har kun tashvish g'amimni yeysiz, siz yo'q dunyo men uchun nursiz, sizni yaxshi ko'raman ona. Boshimga ish tushganda agar, duo qilib qo'llaysiz har gal. Yo'qlay deyman kunda bir mahal, sizni yaxshi ko'raman ona. Qalbimdagi baxtga sababchi, jo'shib turgan taxtga sababchi, shu on va shu vaqtga sababchi, sizni yaxshi ko'raman ona. O'zim xizmat qilay siz uchun, duo va shirin so'z uchun. Boqqan ikki o'tli ko'z uchun, sizni yaxshi ko'raman ona. Onam mening baxtim, mening hayotim, u borlig'im, ko'kdagi oyim, yuragimda o'chmas mangu hayotim, Xudoyim onamni asragin doim. Tongda turib menga taxtlar tilagan, o'tirsa tursa ham baxtlar tilagan, yig'lasam yupatib boshim silagan, Xudoyim onamni asragin doim. Onajonim yuzlari quyosh misli porlaydi, go'zal shirin allalar meni o'ziga chorlaydi. Qo'li ochiq mehribon, har so'zining sehri bor, shirin so'zlari ila farishtalar mehribon. Eng mehribonim onam, yaxshi insonim onam, baxtimga omon bo'ling o'zimning jonim onam. Ikki ko'zimning nuri, yuragimning huzuri, hayotimning sururi, o'zimning jonim onam. O'ylasa bo'lam deb o'ylagan onam, o'zi uchun orzu qilmagan onam, Buxoroyu Samarqandni qo'ying, Toshkentga ham bormagan onam. Ko'zlarim ma'yus tortib qolganda, bir so'z aytolmadim men qiz bo'lib, sochiga oq tushib so'rib qolganda.
Onam mendan nima ko'rdi ona bo'lib? Sochim silab jonim bo'lam deganda, ichimdagi bor dardimni olar ekan, dunyo menga qarshi turib yomon desa, onam meni bo'lam yaxshi deyar ekan. Ona asli mehr bulog'i ekan. Eng vafoli qalb esa ona qalbi ekan. Bevafolar ko'rdim, angladim, bildim. Sevishga faqat onalar haqli ekan.